Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dahshatli voqea. Er-xotin janjallasha boshlashdi va yarim soatni ichida janjal katta bo'lib ketdi. Ayol: "Ketdim. Bu uyda ortiq yashamayman siz bilan. Bu uyni endi yelkamning chuquri ko'rsin." Er: "Bor ket. Lekin bolani ham o'zing bilan olib ketasan." Ayol: "Men onamni uydan bola bilan kelmaganman. Qizingiz o'zingizda qoladi." Er: "Boshimni og'ritmada olib ket. Menga uning keragi yo'q." Jajja 4 yashar qizaloq bu gaplarni chetda yig'lagancha eshitib turardi. Va to'satdan bog'cha opasining "Qani edi sendek qizim bo'lsa" degan gapi esiga tushib qoldi. Uni bog'cha opasi Soliha degan ayol edi. U turmush o'rtog'i bilan 5 yildan buyon farzand kutardi. Lekin qiz kurtka, oyoq kiyimini kiyib, onasi olib boradigan bog'cha tomon yura boshladi. Uni uydan chiqib ketganini oyisi ham, dadasi ham sezmadi. Chunki ular hali ham urushish bilan ovora edi. Qizcha yo'l-yo'lakay o'ziga yig'lagancha shu so'zlarni aytardi. Bo'ldi. Endi uyga bormayman. Bog'cha opam bilan yashayman. Faqat oyijon, dadajon, sizlar urushmasangiz bo'ldi. U o'zini hech kimga kerakmasligini anglayotgandi. Shu o'ylar bilan mashinaga qaramasdan yo'ldan o'ta boshladi. Va tezlik bilan kelayotgan oq Nexia uni urib yubordi. Qizcha qonga bo'yalgan asfaltda yotardi. Mana men yo'qman. Endi urushmanglar, xo'p? Bu qizchaning so'nggi so'zi bo'ldi. Atrof to'la odam. Hech kim nima bo'lganini tushunmaydi. To'satdan ishga ketayotgan Soliha nima bo'layotganini ko'rmoqchi bo'lib, odamlar orasiga kirdi va hayqirdi: "Qizalog'im!"